Umr senlarni deb yashab keldik. Ey yig'lama ya. Kinoga nimasiga yig'laysan? Men ketdim, mollarga qarab kelay. Bechora Ahmad bachchan. Bolalarini rohatini ko'raman. Qanday bo'lyapti? Yig'ladingizmi? Yo'q, ko'zimga bujuk kirdi. Ye, qayoqqa? Kechga o'tib kelib. Chiya bu o'zimi? Bilmadim. Mujik Salamaxon, mujik. A? Yig'ladingmi erkak? Ha, yo'q, ya bitta kinoga yig'lamayman-ku, dada. Voh voh voh. Ye. Ha ha ha. Ichim og'rib chiqib kelay. O'zbek qilasanmi ish qilib? Voh voh voh. Shunaqayam yig'latayotgan kuyni o'yladim, onasini emsin. Bechora Ahmad bachchani xotiniga rahmi kelib ketdi. Ey, yig'lasak hammamiz yig'laylik, baribir ham yig'layamiz ko'chaga chiqib. Amitab, Amitab.